Joriy yilning 20-aprel kuni soat 10:40larda Toshkent shahar, Mirzo Ulug'bek tumani, Abdulla Qodiriy va Mahatma Gandi ko'chalari kesishgan chorrahada Spark va Lacetti rusumli avtomobillar ishtirokida sodir bo'lgan to'qnashuv joyida yo'l patrul xizmat xodimi Sayxamatov o'z xizmat vazifasini bajarayotgan vaqtda ushbu chorrahadan harakatlanib o'tayotgan 1990-yilda tug'ilgan haydovchi e'tiborsizligi va ehtiyotsizligi oqibatida boshqaruvdagi Hyundai Sonata rusumli avtomobilda xodimning oyoq qismini transport vositasining shinasi bilan bosib o'tgan. Mirzo Ulug'bek tumani S1 chorrahasida mayda to'qnashuv sodir bo'lganiga men Abdulla Qodir yo'nalishida harakatlanib kelayotganimda GAI xodimi ularga birinchi yordam ko'rsatishgan ekan. Men ehtiyotsizlik oqibatida orqa chap balonim bilan oyoqlarni bosib o'tdim. Shundan so'ng zudlik bilan birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatish maqsadida shifoxonaga olib keldim. Boshqa haydovchilar juda ham e'tiborli bo'linglar. Har xil narsalarga chalib qolmanglar. Yo'l transport hodisasi oqibatida tan jarohati olgan yo'l patrul xizmati xodimi zudlik bilan shifoxonaga olib borilib, birinchi yordam ko'rsatilgan. To'qnashuvga haydovchilarga yordam berish maqsadida chorrahani markaziga chiqib, shu bartaraf etish vaqtimda Hyundai rusumli avtomobil ixtiyotsizlik oqibatida shu chap oyog'imni bosib o'tdi. Shundan so'ng Hyundai rusumli avtomobilni haydovchisi birinchi tibbiy yordam berish maqsadida shifoxonaga olib kelishdi. Sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi yuzasidan voqea joyida mas'ul xodimlar tomonidan tegishli hujjatlar rasmiylashtirildi. Barcha haydovchilardan yo'llarda belgilangan qoidalarga rioya qilgan holda tartibga soluvchilarning ishoralariga amal qilib harakatlanishlarini so'rab qolamiz.